Messi tepadi va gol uradi. Darvozabonni bu tomonga ag'darib urishi juda xotirjamligini belgilab beradi. Geometrik paslar, eng so'nggisi dahshat uzatma. Narigi tomonda bo'sh Di Mariya, pas, Di Mariya 1-1, zarba, 2-0. Angel Argentina. Va zarba yo'llanadi va darvozabon qaytara olmaydi. Kilian Mbappe topdi. Yana bitta hujum. Mbappe, zarba! Gol! Kilian Mbappe! Uy, dahshat! 7. 7-gol. Uzrlar boyagi gaplar uchun ha. Messidan o'tib ketyapti. Bitta Kombinatsiya tashkil etyapti. Chiroyli hujum. So'nggi pasmi? Lautaro, yana bitta imkoniyat. To'p qaytarildi. Golmi? Gol, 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 gol. Gol! Gol, gol kirdi-yu, ichkaridan oldi. Zarba! Gol! O'chir! Odammassan, Kilian! Odammas bu Fransiya! Dod, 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 dod!